Hürmetli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, davom etamiz. Demak, rasmlar haqida to'xtalayotgandik, ya'ni body qismida background MB chiqish xususiyatlarini berdik, background repeat X bo'yicha berdik. Endi shu takrorlanishni tushuntiraman, rasmni takrorlanishi. Browserda X bo'yicha takrorlansin, bu X o'qi bo'yicha rasmni siljitadi qanaqadir vaziyatda. Keling, endi Y deb qo'yamiz shuni mana. Y. Saqlaymiz. Browserga qarasak, Y bo'yicha ham e'tibor berganmisiz, mana bu tomonga surib qo'ydi. Mana bu yerda qolib ketdi. Mana shu holatlarga kelib qoladi bir xil vaqtda. Endi bu ba'zi vaziyatlarda ham kerak bo'ladi bu. Y bor, Z bo'yicha oladigan bo'lsak, xo'p, bunda ham o'zgarmaydi. Xo'p. Endi bizda yana bitta attribut xususiyati bor, buni no repeat degan. Ya'ni umuman takrorlanmaydi degan. Mana takrorlanmaydi. Takrorlamagani uchun mana rasmimiz juda ham yomon holatga kelib qoldi. Mana bu tomon ochilib ketdi. Chunki o'zini hajmi kattada, kengligi katta. Shu sababli ham bo'lyapti. Buni yo'qotish uchun, ya'ni oldini olish uchun background size degan, demak, property xususiyatimiz bor. Buni cover deb qo'yamiz. Cover. Saqlaymiz. Cover degani butun soha bo'yicha ol degani. Ya'ni browserni rasm bilan to'ldir degani, orqa fondini mana to'ldiryapti. Kursor ham paydo bo'lmayapti mana. Tomonda demak scroll yo'q. Demak yana bitta attributdan foydalanamiz. Bu background attachment degan xususiyat bor. Background attachmentda bizda mana fixed, local, scroll, infrared degan xususiyatlari bor. Biz fixed qilib qo'yamiz. Ya'ni rasm turadi. Bu degani fixed degan o'rnatilgan degani. O'rnatib qo'yiladi. Mana bu yerga text yozamizku, o'sha textlarimiz pastga tushib ketaveradi. Rasm turadi shu holatda. Keling, birinchi mana shu yerga ko'proq p'larni yozib olsak. Endi h2 dan yozsak, h1 dan yozsak, juda ham kattaroq bo'ladi, shuning uchun ko'proq joyini egallaydi. Browserimizga o'tib qarasak, mana hozir shu rangda bo'ldi, qoraroq rangda. Yana bitta h1 kiritamiz. Nimda lorin 200 beraylik. Saqlaymiz. Browserimizda o'tsak mana. Mana scroll paydo bo'ldi. Mana hozir buni oq rang qilaylik. Sizga ko'rinmasligi mumkin chunki qora rangda rasm ham o'zi qoraroq rangda. H1 color oq rang bersak white. Mana. Endi ko'rindi mana. White oq rangni berdik. Mana scrollni tushiramiz. Lekin rasm qotib turibdi, o'zgarmayapti. Hozir background attachmentni olib tashsak, mana shuni olib tashlaymiz, o'chirib tashlaymiz va saqlaymiz. Saqlasak, browserimizga o'tsak, mana rasm ham yuryapti, yozuvlar ham yurib ketyapti, mana. Ko'rasizmi? Rasm ham yuryapti, yozuvlar ustidagi yozuvlar ham birgalikda siljiyapti. Demak, shuni oldini olish uchun biz mana shu background attachment fixed dan foydalanar ekanmiz. Yana boshqalari ham bor buni. Aynan fixed emas. Xo'p. Yana boshqa tenglari ham bor. Background attachmentda mana scrolli bor. Bu scroll aynan o'sha bizda mana siljishni yaratib beradi. Ya'ni rasm bo'yicha to'liq siljigin degan ma'noni beradi bu scroll holati ham. Fixed u ko'p ishlatiladi ko'proq fixedlar. Demak, mana shu background image qismlari bilan tanishdik. Yana o'rganadiganimiz bu xo'p, picture tag orqali xususiyatlarini o'rganamiz. Endi bu papkamiz ham to'ldi. Yana yangi papka yarata olamiz. Keling, bu yerdan picture deb qo'yamiz. Picture. Ta eshitmayam. Picture eshitmayam. Xo'p. Demak, bu hozirgi darsimizda lesson 12 bo'lyapti. Bizga rasmlar bilan ko'proq ishlash uchun endi bizga ko'proq o'sha rasm xususiyatlari kerak bo'ladi. Ya'ni ko'proq rasm olamiz endi. Mana bu yerda yana bitta rasm bor ekan, buni qo'yamiz. Bizga ikkita rasm yetadimi? Keling, mana bu yerda yana bitta rasm bor ekan. Front end degan, shuni ham qo'yib qo'yamiz. 3 ta rasm oldik. Biz 3 ta rasmni oldik.
Demek picture'ga o'tamiz. Bizda birinchi o'rinda nimani foydalanamiz? O'sha Telegram kanalimizda ham shu xususiyatni ko'rsatgandim. Ya'ni picture tag orqali biz rasmlarni o'sha browserimizni qimlatganimizda, ya'ni surganimizda yoki masalan kichiklashtirganimizda, qayta resize qilganimizda uni rasmlar o'zgarib turardi har zamonda. Buni qaysi orqali qilamiz? Picture tag orqali foydalanamiz. Demak, bizda source degan, yana ichida tag bo'ladi, source. Bu birinchi rasm uchun. Demak, mana bu yerda source mediani berar ekanmiz yana. Media degan, demak, attribute'dan foydalanamiz. Media. Xo'p. Va keyingisi source seed. Source seed attribute'dan. Source seed'da endi o'sha bitta ixtiyoriy rasmni olamiz. Keling, mana bu site pinigini olamiz. Site pinigi rasmni olamiz uni. Bunu aldık. Xo'p, endi bizni qarang, mana bizda mediada nima degani? Minimum kengligi 650 piksel bo'lsin degan ma'noda keladi. Bu degani o'sha mediamiz, ya'ni o'sha biz resize qilganimizda browserni uni kengligi 650 ga kelganda o'sha rasm paydo bo'ladi. Ya'ni o'sha rasm o'rnatiladi, source seed deyapti. Shu narsani, demak, tushunchasi. Demak, mana shu, keling 650 piksel qilib qo'yaylik, mayli, minimumni olib 650 pikselda browserimiz o'zgaradi. 650 piksel bo'ldi. Xo'p, yana bitta, demak, source degan tagimizdan foydalanamiz. Source media. Endi buni minimumini 650 emas, keling 450 qilib qo'yaylik. 450 piksel. Endi bu 450 piksel bo'lgan vaqtda bizni rasmimiz qaysini o'rnatsin? Bizda qaysi rasm o'rnatilsin mana degilar. Source seed. Hop. Source seed. Keling Mac va GPX'da foydalanamiz. Hop. Endi shuni browserda ochib olamiz birinchi o'rinda. Vaqtimiz browserimizni ochib oldik. Endi hozir bu yerda ko'proq bir ikkita tekstlarni qo'sha olaylik. Chunki tekst kerak bo'ladi. Xo'p, hozir bu rasm o'rnatilmadi. Qaytadi xatolik bo'ldi. Featuredan foydalandik. Source seed, source mediani berdik. Minimum kengligini berdik. Media qismida va source seed'da png va jpg formatlarini ham berib qo'ying. Source seed site rasmni nimagadir bilmayapti. Xo'p. Aynan o'sha rasmimiz bu yerda bor. Nimaga olmayapti? Hozir mana copy relative qilsak, relative qismini olsak, mana olsak. Rasmni, demak, bu xususiyat bilmayapti. Xo'p. Qaysidir qismda, demak, shoshilishlik bo'lgan holat bor. Source seed'da Mac'da foydalansak MacGPX. Hop, site pinigi. Bu rasmni endi chiqdi. Qayerdadir adashgan ekanmiz hozir. Xo'p, oxirgi rasmimiz mana front end qismini olsak, copy relative piece, ya'ni manzilni oldik, saqlaymiz. Mana. Demak, birinchi bizda kompyuter